Excel. Shunchaki, hamisha arzonroq. Ovozingni eshitilmay yopdi. 1 2 3 4 5. Mario! Nimagadir begona ovoz shuning uchun qarsagan bo'lmadi. Qadrli do'stlar, hozir bir necha soniyalardan so'ng shu ovoz kimligini aniqlashimiz mumkin. Ungacha qarsak, qani ketdik. Chorbog'i bola Chinor balande Chorbog'i bola Chinor balande Lavon yoram shering jon Lavosh purxande Lavon yoram Shering jon labosh purxande chorbog'i bor chinor balande chorbog'i bor chinor balande labon sinmadı sevganim odamlar gelon kolaman ona can mol dünyaya bağlıq bolsa hamması zorlardan zor bolaman ona can kem bağaldı min sinmadı sevganim odamlar gelon kolaman ona can Mol dünyaya bağlıq bolsa hammasi zorlardan zor bolaman onajon Urib tursa ko'ksimdagi yuragim harakatdan to'xtamayman onajon shoshmay tursin ibatim Qadrli do'stlar, anglab yetganingizdek, artist loyihasida bugun duet soni. Ko'rib turganingizdek, 2-chi va 3-chi mavsumning eng omadli ishtirokchilari bugun sizga manzur kelgan yosh san'atkor ukalarimiz ishtirok etishdi. Demak, qadrli do'stlar, tez kunda artist loyihasining super mavsumiga start beramiz. Va eng zo'r 20 dan ortiq ishtirokchi aynan mana shu mavsumda ishtirok etishi mumkin. Demak, artistlar uzoqlashmang. Biz esa mavsum ijodkorlariga, ortda qolgan mavsum yulduzlariga
qarsaklaringizni taqdim etamiz. Rahmat. Yangi yulduzlarni kashf etishga bel bog'lagan artist loyihasi avj nuqtasari yaqinlashib bormoqda. Demak, siz Zo'r TV telekanalida artist loyihasini tomosha qilyapsiz. Bugun esa jang juda ham shiddatli bo'ladi. Boisi duet sharti. O'zbek va jahon yulduzlarining nodir asarlari aynan mana shu sahnada kuylanadi. Demak, qadrli do'stlar, bugungi hakamlar kursidan joy olgan ijodkorlar bilan sizni tanishtirib o'tmoqchiman. Qarshi oling. Artist loyihasining Qozog'istondagi hamkori, Qozog'iston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Alisher Karimov. Milliy estradamizning ustunlaridan biri deya aytishga baralla loyiq bo'lgan ijodkor Aziz Rajabiy. Hakamlar kursidagi yagona ayol ijodkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Hosila xonim Rahimova. Jo'rayevlar sulolasining ovozi butun ijodkorlaridan biri Shohjahon Jo'rayev. Demak, qadrli hakamlar, barchangizni xush ko'rdik. Duet shartiga tayyormisizlar? Tayyormiz, tayyormiz. Kayfiyat nimaga yo'q? Zo'r. Aha, tushunarli. Demak, qadrli do'stlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi UCL kompaniyasi. Katta doimiy yangi tariflar tizimiga ulaning va avvalgi narx evaziga 2 karra ko'proq internetga ega bo'ling. Shuningdek, katta doimiyda O'zbekiston bo'ylab cheksiz qo'ng'iroqlar, messenjerlar, ijtimoiy tarmoqlar va YouTube uchun ham qo'shimcha internet trafiki bor. Katta doimiyning katta imkoniyatlaridan foydalaning. Qadrli hakamlar, ma'lumot o'rnida aytib o'tishim kerak. Bugun birinchi bosqichda duet doshlar, ya'ni har ikki ijodkor bir-birlarini ixtiyoriy majburiy tarzda duet dosh sifatida tanlashgan. Ular birinchi bosqichda o'zbek estradasi namunalaridan xirgoya qilishadi. Ikkinchi bosqichda esa xorijiy musiqalar yoki qo'shiqlarni sahnada gavdalantirib ijro etib berishlari kerak bo'ladi. Demak, qadrli do'stlar, qarshi oling. Birinchi duet do'stlarini sahnaga taklif etmoqchiman. 045 Fozilxon Alisherxonov va ular bilan birgalikda 062 Farangiz Jalolova. Shodligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kun yo'q, kun yo'qdir jonim. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Ne zaman
مندی من بول مای بول ات سین سنتوم بر بول مای بول سن مینین خمدا یاشرگان سر مینین ارتگم سن بول مای بول ما Kursdoshlar dueti Fozilxon Alisherxonov hamda Farangiz Jalolova. Rahmat sizlarga. Qisqa qilib aytganda juda ham chiroyli duet. Qarsak. Ajoyib duet bo'ldi. Fozilxon, birozgina so'zlarini nima qildingiz bugun? Farangizni hisobiga, Farangizni bugungi ijrosi bilan biroz balandroq qo'yishim mumkin hozir. Chunki Farangiz jonliroq chiqdi Fozilxon sizga nisbatan. Menimcha Fozilxon yana ozgina ko'proq harakat qilishingiz kerak edi. Umuman olganda Farangizni o'sha davleniyasiga, azartiga Fozilxon shunchalik javob bo'lmadi deb o'ylayman. Lekin ovozingiz tushgan, chiroyli duet bo'lgan. Yana ham duet bu juda bir shunaqa ikki ovozli insonni bir-biriga jo'r burishligida, bir-biriga har taraflama to'g'ri kelish kerak. O'sha kayfiyati, ovoz tembri, umuman olganda ovozi baland pastligini ham o'sha bir-biriga nisbatan uyg'unlashtirish kerak. O'shunda chiroyli guldasta bo'ladi. Fozilxon ozginagina nimadir sizdan kamchilik bo'ldi ozgina Farangizga nisbatan. Menga esa bu bugungi duet juda ham yoqdi, to'g'risini aytaman. Fozilxonni ham ijrosi, Farangizni ham ijrosi. Juda ham nima deydi, bir-biriga mos. O'zi asar to'g'ri tanlangan. Yaxshi asar tanlangandi. Shu qalbiga kirib ketadigan bir chiroyli ijro bo'ldi. Keyin yana bu duetni YouTube tarafi faqat unison ijro bo'lmadi-da. Unison deganda bitta ovozda u ham bu ham buni ijro qilishganda shu tertsiyasini, keyin kerakli ikki ovozligini juda chiroyli mahorat bilan ijro etishdi. Bitta ham ketib qolish ham bo'lgani yo'q. Oxirida ham ikkalovi unison tuga tushmadi. Buni hammamiz eshitdik. Sizlarga katta rahmat. Aziz aka, siz не только произведение правильно подобрано, правильно пару подобрали тоже. Если бы кто-то из них с кем-то из других участников вышел, мне кажется, пролетели бы оба. А тут замечательный дуэт. Мне вы по отдельности нравитесь, когда поете. Тут прям здорово так все сошлось. Где нужно было, Фазылхон оставался внизу, такую мужскую опору давал в песне. Где нужно, там и по верхам прошелся. Все это слышалось, все это видно, что отработано. Вот. Поздравляю вас. Фаранги, кстати, очень идут вам такие более сдержанные наряды. Спасибо. Подчеркивает вашу молодость. Спасибо.
Rahmat. Rahmat. Nazarimda ikki ishtirokchi bir-birini yaxshi his eta oldi. Sababi ular yuqorida aytib o'tganimdek kursdosh, bitta oliygohni bitta kursida tahsil olishadi. Shuning uchun menimcha qiyin bo'lmadi ularga va bu ham omad. Keyin Fazilxonni buni Romada endi ishladi. Endi ishladi. Tushunarli. Demak, ishtirokchilarning kodini eslatib o'taman. Fazilxon Alisherxonov 045, Farangiz Jalolova 062 kodi ostida ishtirok etishmoqda. Mana bu qarsaklar sizga. Eslatib o'tamiz, qadrli do'stlar, siz artist loyihasida duetlarni, chiqishlarini tomosha qilyapsiz. 10 nafar ishtirokchi o'zlari ixtiyoriy hamda majburiy tarzda 5ta duetdoshlarga ajratilgan. Navbatdagi duetdoshlarni e'lon qilmoqchiman. Nechog'lik omadli va nechog'lik muvaffaqiyatli duet, buni esa ijrodan keyin hakamlar baho berishadi. Qarshi oling, 031 kodi ostida Ruxsora Tajanova, 086 kodi ostida uning duetdoshi Javohir Rahmatov. Ovozlaring eslatganda onamning
so'zlarini Onam menga tashlab ketgan Yolg'iz yodgorim singlim Yaxshiyam bu tor dunyoda Yonimda sen bor singlim Yaxshiyam bu tor dunyoda Yonimda sen Javohir Rahmatov hamda Ruxsora Atajonova dueti. Bormisiz Ruxsoraxon? Biz bormiz. Ikkita avvalgi sondan ko'ra endi Ruxsora ochildi men uchun. Rahmat. Maza qilib aytadigan janrida, stilida bir boshqacha ochiladi-da. Hozirgi duetda Ruxsoraning ijrosi juda ham ishonarli chiqdi. O'sha aytilayotgan so'zlariga xarakterlari mos kelib, shu ichiga kirib, voqeani ichiga kirib aytdilar. Yana bir marta rahmat sizga. Rahmat. Javohir daromad joylari, o'zi umuman xarakterlari yaxshi kelyapti. Ikkinchi qismida ham kutdim men shu narsani. Haliga avjli joyi bor ekan-ku. O'sha joyida o'zingiz ishonmayapsiz aytayotgan gapingizga. Nima edi? Onam deb boshlanadigan joy bor edi. Onam menga tashlab ketgan yolg'iz yodgorim singlim. Yaxshiyam bu tor dunyoda yonimda sen bor singlim. Ota-ona hayotmilar? Ha, iloyim umrlar uzoq bo'lsin. Nima deydi? Ota-onasi bor odam yo'qotganlarni baribir tushunmaydi. Biz ham tushunmasdik. Balkim shuning uchundir. Lekin o'sha obrazga kirishingiz kerak-da sahnaga chiqqandan keyin onasi yo'q odamni tilidan aytilyapti bu narsa. Rostdan ham sizga onangiz yodgorlik qilib sevgingizni tashab ketganini siz tasavvur qilishingiz kerak. Shu narsalar ozgina sezilmadi. Yana ikkinchi so'zida ham mana qaytarilyapti-yu. Aytimlar bir xilda. Chiroyli nolar qilib yana ozgina notalarni oshsa chiroyli bo'ladigan joylari bor. Ovozingiz yetyapti. Bu notalar zo'r tanlanibdi ikkalaringizga ham. Umumiy shu, lekin yaxshi. Menga yoqdi. Rahmat sizlarga. Rahmat. Ну, для меня тоже Рухсора в этом номере была более убедительна. Джавахар, я не знаю, почему с каждой программой у вас какой-то энергии все становится меньше в голосе. Вы все по нотам верно делаете, но нету энергии. Вы должны быть здесь каким-то таким фундаментом в этом дуэте. Получается, что Рухсора, она тут преобладает. У нас же дуэт. Вы должны быть одним общим. К сожалению, вот этого общего в вашем дуэте я не увидел сегодня. Бу дуэт аваламбор чиройли асар танланыпты. Juda yaxshi bo'ldi duet ijrosi. Baribirga ham qizlarimiz sal
Nima deydi, yigitlarimizdan ustunroq ko'rinishyapti. Ruxsoraxon juda ham chiroyli, originaliga mos tushibdi, ovozi juda ham o'xshab ketdi dil so'zi ovoziga. Ijro yaxshi. Javohir ham chiroyli ijro qildi. Kelalaringizga ham rahmat, tabriklayman, chiroyli chiqibdi. Menga to'g'risi bu duet ham juda ham yoqdi. Javohir, soching o'zingga endi zo'r yarashibdi. Rahmat. Orqadagi rasmini ko'ryapman, haqiqatan esingdami boshida aytuvdimu? Soching nimaga oldirding, kalta qilib dedim. Ama тоже говорили, да? Hozir. Я тоже говорил. Ana oldingisi zo'r edi dedim. Keyin hozir mana bu soching senga oldingidan qaraz ko'proq yarashgan. Mana shunaqa yurgin. Xo'p, bo'ladi, ustoz. Endi qo'shiqqa keladigan bo'lsak, qo'shiq menga juda ham yoqdi. Ruxsora juda ham chiroyli ijro qildi-da. Rahmat, ustoz. Hech qanaqa gap bo'lishi mumkin emas, zo'r. Bolangiz yaxshimi? Patti bo'ldim. Yaxshi. Qalay mazam? Qolavasmi kechalari? Ma'lumot o'rnida aytib o'taman. Chaqaloq hozir Xorazmda, bir oylik kanikulda, ta'tilda, ota-onalariga tashlab kelganlar. Ota-ona qarayaptilar. Yaxshi ham ota-ona bora qarab beradi farzandlar. Umr uzoq bo'lsin. Baxtli inson bo'lsin. Rahmat. Javohirga kelsak, Javohir, men haqiqatan o'sha energiya bo'lishi mumkin, lekin bu borgan sari finalga yaqinlashib kelyapti. Biz bu yigitni to'g'ri tushunishimiz kerak. Finalga yaqinlashgan sari qanaqangidir qo'rquv, hayajon bordir. To'g'ri, artistni bu narsa sahnaga chiqqandan keyin yo'qotishing kerak bu narsani. Senga mana shu hozirgi maslahatimizni beramiz. Bu hozir Shohjahon tarafdan Alisher xoraz bersa, sinimiz tomonidan bo'layotgan gaplar hammasi faqat yaxshi bo'lishing uchun gapirilyapti-da. Menga to'g'risini aytaman, dardli aytganing yoqdi menga. Juda ham dardli chiqdi, haqiqatan. Zo'r. O'sha energiya bo'lmagan bo'lishi mumkin. O'sha anu o'sha azar ichingdan azar, o'sha narsa yetishmagan bo'lishi mumkin. Bu balki qo'rquv bordir, qanaqangidir nima deydi, o'sha sahnada o'sha narsani yo'qotishing kerak, shuni ustida ishlashing kerak. Lekin noling juda dardli chiqdi, men mazza qildim, to'g'risi. Malades. Ustoz. Rahmat. Demak, duetdoshlar Ruxsora Otajonova 031, Javohir Rahmatov 086 kodosida ishtirok etyapti. Qadrli tomoshabinlar, faol bo'ling, ishtirokchilarga ovoz bering. Galdagi duetdoshlar nazarimda bir-biriga yaqin juftlik. Dilshod Jo'rayev hamda Diyorbek Mahmudov. Boshiga ish tushmas, ish tushsa gar boshiga, chin do'stlari qochmasin, qochsalar chin do'stlari yana bag'rin ochmasin, do'stni do'st ekanligi ishing tushsa bo'larsan. Chin do'stlar yo'g'ingda do'st, yiqilgan chog'ingda do'st, bemor bo'lsang holingdan xabar olsa shunda do'st. Do'stim yo'q deb kuyunma, izlama hech urunma, Xudo bersa dastinga bosgan qadamingda. Ey do'st, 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 ey do'st. Uzoqdan payqaydilar, sovg'a salomlar olib bir kun yo'qlolmaydilar. Ishonma hech ularga, ular do'st bo'lmaydilar. Do'stni do'st ekanligin ishing tushsa bilarsan.
aslida bilsang agar yagona do'st otangdir yana opang ukang do'st akang singling ham do'stdir do'stim yo'q deb kuyma izlama hech urinma xudo bersa dastinga bosgan qadamingda do'st Diyorbek Mahmudov hamda Dilshod Jo'rayev dueti. Diyorbek Dilshodbek. Hormanglar. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum assalom. Assalomu alaykum ustoz. Xush kelibsizlar. Rahmat. Mana bugun ikkita yo'nalishda ijro qiladigan qatnashchilar birgalikda bitta qo'shiqni aytishdi. Har biri o'z yo'lida chiroyli ijro qilib berdi. Menga yoqdi. Молодцы. Бош кемеле. Табриклима. Молодцы, ребята. Ну, о чем еще двум парням петь на сцене? Не о любви же, правильно? Песня про дружбу. Каждый хорошо спел свою часть. У Дильшатбека, конечно, видно, что опыта побольше, но Диор преуспевает тоже. И не сдаешься. Молодец. Все очень в балансе. Красиво было исполнено. Рахмат. Rahmat. Assalomu alaykum. Yigitlar, va alaykum. Omad tilayman. Bugungi duetingizdan, bugungi ijroingizdan voy degan narsa ololmadim, to'g'risi. Diyorbek, qaytanga oldingi safar siz sal aktivroq edingiz. Qanaqadir jo'r ovozingizni uncha his qilmadim bir-biringizga nisbatan. Menimcha, bilmadim, tanlangan asar go'yoki bir tushmagan ovozingizga yo xullas bir yondiradigan darajadagi duet chiqmadi mani nazarimda. O'ylamanki keyingi safar bunga e'tibor qilasizlar. Diyorbek, Dilshodbek, omad bundan-da chiroyli chiqishiga harakat qilinglar. Har doim duet bo'ladimi, u yakka ijro bo'ladimi, san'atkor yonib turish kerak, qaysidir tarafi bilan bitta narsani yoritish kerak. Hozir hech qanaqa bir yangilik yoki bir yoritadigan narsa ko'rmadim bu duetda. O'shaning uchun har doim har qanaqangi ijroda va har qanaqangi janr uchun har doim yonib turishni unutmanglar. Opa to'g'ri aytyaptilar. Men aytmoqchi bo'lgan gaplarimni aytdilar. Ijro yaxshi, ovozingizlarga, ijroingizlarga hech qanaqangi bir salbiy fikr yo'q. Lekin tanlangan asar chatoq. O'qni osmonga otgan bilan baravar bo'lib qoldi-da. Boya mana sizlardan oldin chiqqan duetdoshlarda yaxshi bo'lgan tarafi, bitta plus tarafi shuki, odamlarga yaxshi kirib borgan, singigan, hit bo'lgan, yaxshi hazm qilinadigan, ha. Qo'shiqlar o'zi bitta plus degani, bitta balling bor degani. O'shuncha asar tanlashda adashmaslik kerak. Buni ham yoqimliroq qilish mumkin. Hozir buni ham yoqimliroq qilish mumkin edi. Birinchidan tempilar o'lik bo'lib qolgan. Tempni ozgina yurgizish kerak edi. Keyin bir xil ekan bu. Bu shanson narsa. O'shani hatto birinchi kupletdan keyin sologa o'tgandan keyin chisto o'sha shansonni 6-8 ritmiga o'tib ko'rish kerak edi. Bu qiziqroq bo'lar edi. Va ikkovlarda aytayotgan she'ringlardagi so'zlaringlarning ma'nosiga azart bo'lardi, kirardi. Hech bo'lmasa. Men bitta narsani yaxshi ko'raman, Ma'ruf aka, xafa bo'lmang. Imkon borida haligi buzuq narsani ko'rsam to'g'rilagim keladi. Bemalol. Eshitayotgan odamlar o'sha to'g'ri narsani ajratib olsin. Va bularga ham bitta imkon bo'lsin deyapman. Hozir baho berib, past baho berib chiqarib yuborganimiz bilan bu foydasi yo'q narsa biz uchun. Bular ham zarar ko'rmasin deyapman. Xolasa meni jiyanim bo'ladimi, begona bo'ladimi? O'tgan safar ham haligi Yahyo bedi rosa qiynaganmiz. Notalarini baland qilib, uni rosa tanqid qilishdi. Men uni tepadagi notalari ham borligini o'zi bilsin, shundan mazza qilsin degan ma'noda qilganman. O'zi og'iroq ashula ekan, o'zi aslida og'ir ashula. Egasi kim bilmayman, xafa bo'lmasin, juda o'lik asar tanlabsizlar lekin. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Diyorbek Mahmudov 043, Dilshod Jo'rayev 013. Rahmat. Galdagi
duetdoshlar. Navroza Muhammadjonova 016. Muhammadali Adilbayev 076 qarshi oling. Махамаджанова, хамда Мухаммадали Адильбаев. Вообще, кажется, с песней пролетели, ребята, честное слово. Не раскрыла эта песня, во-первых, ни тебя, Мухаммадали. Ты как был вот там в серединке, так и остался. А у Навруза вообще полностью диссонанс. Песня «Кюнгиль», я понимаю, у вас голос изначально такой направленности более минорный. Вот можно было постараться
вот этот кунгель дать. И песня, ну, я эту песню знаю, конечно, но она больше подходит для тусовок. Для того, чтобы потанцевать где-то на мероприятии, но не на шоу артист. Простите, пожалуйста, ваш дуэт мне вообще не понравится. Спасибо. Более яхшы мысалы. Чиройли дуэт болды. Жуде яхшы болды. Терцияланы яхшы ишлапсылы. Чиройли. Наурузада жудеем жарангдор болды. Мухаммад Алиге брозгина бу асар пасли кылды овозыге. Чунки Мухаммад Алини алдынги чыкышлардаги овоз имкониятларын билгенлигим үчүн бу асардаги бу дуэттеги нумасы Мухаммад Алини озгина чегаралап койды. Чунки дуэт шунака бир асарки икита ижрочини ортадаги нумасы олынады-да энди. Ошенге Наурузада яхшы жаранг jarangladi bu nima Muhammad Ali edi lekin salgina chunki bar tanalis hisobga olinadi lekin umumiy chiroyli duet bo'ldi menga ma'qul tabriklayman sog' bo'linglar rahmat poyi boshidagi ikkita asar haqiqatdan chiroyli tanlangan qo'shiq bo'lganligi uchun ovoz imkoniyatini zo'r ko'rsata berishdi masalan hozir o'sha birinchi ishtirokchilarimiz tanlagan asari hozir shu yigitlar etsa haqiqatdan o'zini imkoniyatlarini bemalol yana chiroyli ko'rsatishi mumkin edi Menga bu duetda hozir Navruzan ijrosi ko'proq yoqdi. Muhammad Ali mendan xafa bo'lmaysan uka jonim. Gap seni ijroyingda ketmayapti. Ashulani haqiqatdan o'sha o'zi umuman shu asarni noto'g'riroq tanlanganligini men ham ta'kidlab o'tishga majburman, aytishim kerak haqiqatdan. Chunki Men o'ylashimcha shu asarlar tanlanayotganda kimdir bularga uribin deydi-ku, bir xil qo'shiqlar tanlanish kerak edi. O'shanda bu bolalarning imkoniyatini ko'ra olamiz. Hozir birinchi, ikkinchi asarni haqiqatdan mavqei yuqoriroq edi. Bu yigit qizlar kattaroq olqish olib ketishdi. Hozir bundan keyingi ikkita asarda tushib qolgandan keyin bolalar ham o'zining imkoniyatini ko'rsatishga qiynalyapti-da. Shuning uchun asar tanlashda juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak, bolalar, qizlar, juda ham e'tiborni kuchaytiringlar shunga, lekin yana bir marta ta'kidlab o'taman, menga Navruzani ijrosi juda ham yoqdi, juda ham chiroyli ijro qildilar. Muhammad Ali ham harakat, Muhammad Ali san boshqa imkoniyating ham yo'q edi-da. Tushunasan? Borini ko'rsata olding. Bu asarda borini ko'rsata olding, imkoniyatni bundan ortiq ko'rsatish imkoniyati yo'q edi. Hamma fikrlarni aytib o'tishdi. Qo'shimcha qilishim mumkin, boshidan boshlangan duetlarni kuchib pastga qarab ketayotgandik. His qilib chiroyli ijro etdi Navruza. Faqat ozgina bilmadim, o'zingiz eshita olmadingizmi? Ozgina falishlar ham bo'ldi boshida. Balkim eshitolmayapsizlar bir-biringlarni yoki muzikani eshitolmayapsizlar. Hozir mana Navruzaga tanali zo'r tushgan, Muhammad Aliga tushmaganligi ko'rinib turibdi hozir. Shu hakamlarimiz aytgan shu kamchiliklar. Tushunarli. Rahmat, olqishlab qo'yamiz. Navruza Muhammadjonova 016, Muhammad Ali Adilbayev 076. Mana bu qarsaklar sizga. Bizda esa so'nggi duetdoshlar. Akmal Xo'ja Xolxo'jayev 021, Yahyobek G'aniyev 098. Qani marhamat. Toshim otishganda chidagandim Chin do'stlarim sotishganda chidagandim Turtib bosib o'tishganda chidagandim Chidolmadim bevafoni zahriga man
topolmadım davo ayol makrigaman tuhmatosh otishganda chidagandim chin do'stlarim sotishganda chidagandim turtib bosib o'tishganda chidagandim chidolmadim bevafoning zahriga man topolmadim davo ayol makriga man chidolmadim bevafoning zahriga man topolmadim davo ayol makriga man Otishganda chidagandim chin do'stlarim sotishganda chidagandim turtib bosib o'tishganda chidagandim chidolmadim bevafoning zahriga man topolmadim davo ayol makriga man chidolmadim bevafoni zahriga man topolmadim davo ayol makriga man chidolmadim bevafoning zahriga man topolmadim davo ayol makriga man Rahmat. Akmal Xo'ja Xolxo'jayev, Yahyobek G'aniyev. Afarin yigitlar. O'zi O'zi ikkita ajoyib ijrochini bittaga qo'yibsizlar. Akmal Xo'ja, Yahyobek ikkalasini ham o'zi chiroyli ovozi bor. Hozirgi aytilgan duet juda chiroyli chiqdi, menga ma'qul. To'g'risini aytsam, mana hozir duet eshitganday bo'ldim hozir bu ashuladan keyin. To'g'risi, Yahyobekni ovoziga aniq tushgan bu qo'shiq. Lekin Akmal Xo'ja shunchalik o'ziga boyagi tushmagan yo'l, ijro qilmagan yo'li bo'lsa ham, Akmal Xo'ja shunaqa harakat qildiki, o'sha qo'shiqni ichiga kirishga va his qilishga, Yahyobekni yo'liga tushgan nima bo'ldi Akmal Xo'ja. Va buni amalladi. Chiroyli imkoniyat ovozlaridan yaxshi foydalandi. Rahmat. Va birgalikda juda chiroyli duet bo'ldi. Go'zal, Yahyobek. Endi bu siz uchun tanish janr. Buni endi siz zo'r qilib aytishingiz aniq edi-da endi. Lekin Akmal Xo'ja ham qolishmadi Yahyobekdan. Shunaqangi bir-biriga uyg'unlik bo'lishiga harakat qilishdi yigitlar. Men juda ham xursand bo'ldim ijrodan. Mana shunaqa bo'lsin. Tabriklayman yigitlar. Ofarin. Sizlarga.
Я когда увидел ваши имена, что вот последние выходите, я подумал, ну, на сегодняшний момент любимчики публики, поэтому оставили на финал. И, честно, сомневался, вот, как сойдутся ваши голоса. Если оценивать дуэт, дуэт удался, конечно, и в большей степени благодаря тебе, Акмаль Ходжа, потому что вот Хосель Аханум сказала, что песня, да, она больше для Яхьё подходит, но ты такой пластилиновый артист, что ты вот, вот с этой песней прям обалденно справился в очередной раз. У меня есть такое одно пожелание, не замечание к Яхьё. Песня, да, она такая на нерве, да? Но вот этот нерв нужно баланс искать между вокалом и криком. Не переходить иногда на крик, потому что, ну, наверное, это, по моему мнению, не совсем правильно. Рахма. Она бы верда асар тору талленген, да? Менге алам кылыятканым ашы, да? Азым ана tonalistlari ham bir biriga mos kelgan. Yahyo Beyni o'zi aytib yuradigan janri bu. Biz chiroyli duet eshitdik. Meni iltimosim qolganlarga ham umuman aytmagan janriga bir begona bir janrda berib qo'yib qiynagandan ko'ra simbolik duet aytilyapti u yerda. Ularga ham o'ziga yarasha asar bersa yaxshi bo'lar edi. Bolalarga hech qanaqa pretenziya yo'q bu yerda. Shunchaki hammani birdek ko'raylik demoqchiman. Lekin bir narsani e'tirof etishimiz kerak, hurmatli hakamlar, barcha ishtirokchilar nazarimda o'zlari tanlashgan. Musiqiy rahbarlar sizlar bilan maslahatlashdimi? Yoki o'zingizlar tanladinglar va tayyorgarlik ko'rdinglarmi? Qo'shiqlarni biz o'zimiz olib kelamiz. Agar to'g'ri kelmasa, har tomonlama qarab chiqishadi, baribir necha yildan beri ishlashyapti. Bu qo'shiqni ham bizga tavsiya berishganda boshida mana Yahyoni o'zi aytsin, biz qarshi chiqdik boshida. Chunki bu Yahyoni janri, stilistikasi men o'yladim, menga qiyin bo'ladi bu qo'shiqni. Lekin keyin rozi bo'ldik, ishlab ko'ramiz dedik. Haqiqatan juda chiroyli ijro bo'ldi. Ikkala tomonidan ham, ikkala ishtirokchi tomonidan. Yana bitta narsani gapirib o'tib ketishim kerak. Mana bu ohang toza turkiy ohang. Shuni bilib olishimiz kerak. Bu o'zbekona ohang emas, lekin juda ham yoqimli. Biz qaysi yo'nalish bo'yicha qat'iy nazar hammasini yaxshi ko'ramiz. Men buni endi ta'kidlab o'tib ketyapman, chunki gohida o'zbekcha so'zma etilgan asarlar hammasini o'zbekcha deb o'ylaverishadi. Shuning uchun buni aytish joiz deb bildim. Bu turkiy ohang, turkiy yo'nalish. Lekin juda ham chiroyli ijro qilishdi. Hozir Akmal Xo'ja aytibdi, boshida qarshilik qildim. Yo'q dedim, bu chunki Yahyobekning yo'nalishi edi. Mandan Yahyobek xafa bo'lmasin. Ukajonim mandan xafa bo'lmagin. Lekin men nazarimda mash qo'shiqda Akmal Xo'janing ijrosi men mazza qildim to'g'risi. Ko'p narsani lekin oldim Yahyobekdan. Mana shunaqa ola bilish bu katta mahorat. Mana shu olganing seni eng zo'r kachisi insoni. Rahmat. Shu yaxshi tarafini. Men hamki yozib qo'yaman, Akmal Xo'ja intelligentni ovoz. Ovozi intelligentni. Degani vokalni to'g'ri postanovkasi to'g'ri bo'lgan ovozda ijro qilyapti-da Akmal Xo'ja. Men o'tgan safar ham Yahyobekga aytgan edim. Vokalga qatnagin. Sababi nolalar, dardlar hammasi zo'r, hammasi joyida. Faqat o'sha ovozni ozgina qisqish qiynalishi bordi, o'shani ochib yuborishing kerak. Bo'ldi, boshqalar hammasi zo'r sanda. Bitta shunga e'tibor qilib qo'yasan. Rahmat. Akmal Xo'ja Xolxo'jayev 021, Yahyobek G'aniyev 098. Barakalla. Shundoq kichkina yigitdan qaraylik, qanaqa tovush chiqyapti, tembrini chiroyligini qaraylik. Rahmat, sağ bo'linglar. Demak, azizlar, ishtirokchilarni maxsus kodlarini yuqorida e'tirof etib o'tdik. O'zingiz yoqtirgan ishtirokchiga Ucell, Mobi, Uz va Uz Mobile abonentlari orqali ovoz berishingiz mumkin. Bitta SMS barcha soliqlarni hisobga olgan holda 3300 so'mni tashkil etadi. Eslatib o'tamiz, har hafta ovoz bergan tomoshabinlar orasida 20 dan ortiq Samsung A55 telefonlari o'ynaladi va 15 dan ortiq ovoz bergan tomoshabinlar esa final kuni Premier Tracker avtomashinasini yutib olishi mumkin. Demak, ayni chog'da esa biz
yana omadli insonlarni siz bilan birgalikda aniqlaymiz. Ekranda esa random tizimi. 2992 abonent egasi. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Biz sizni Zo'r TV telekanali artist loyihasidan bezovta qilyapmiz. Hozir eshitaman. O'zingizni tanishtira olasizmi? Hurmat Botir. Qayerdansiz? Toshkentdan, bul dedim. Aka, tezroq gapira olasizmi? Tushunarli. Siz telefon yutib oldingiz? Telefon? Da, albatta. Davay. Mashina nomer. Shu nomerga aloqaga chiqasiz, sog' bo'ling. Yo'lda ehtiyot bo'ling. Keyingi abonent egasini birgalikda aniqlaymiz. 4461 abonent egasi. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz sizni Zo'r TV telekanali artist loyihasidan bezovta qilyapmiz. Aha. O'zingizni tanishtirib yubora olasizmi? Ismim Hasan. Qayerdansiz? Andijondan. Ishtirokchilarni qaysidir biriga ovoz berganmidingiz artist loyihasida? Aha, berdim. Kimga? Hozir ko'raman. Yo'qmi? Yo'qmi? Esimdan chiqib qoldi. Tushunarli, xo'p, mayli, kimga ovoz bergan bo'lsangiz ham, siz bilan bog'lanishadi va siz Samsung A55 telefon apparatiga ega bo'ldingiz. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bu albatta, qadrli do'stlar, galdagi omadli abonent egasi edi. Eslatib o'tamiz, qadrli do'stlar, nimaga boshlovchi orqaga qaramasdan telefon raqamlarini terayapti degan shubha uyg'onmasligi uchun mana bu quloqimdagi apparat aynan ular tomonidan mana shu raqamlarni aytib turilishi uchun qo'yiladi. Va qadrli do'stlar, biz davom etamiz. Qarshi oling galdagi bosqich bo'yicha xorij estradasiga birgalikda sho'ng'iymiz. Va ayni chog' esa birinchi duet do'stlarini taklif etmoqchiman. Qarshi oling Fozilxon Alisherxonov hamda Farangiz Jalolova bizda. A beautiful thing, I just to be happy. You and I, you and I, we're like diamond in the sky. You are shooting stars, I see. We should know ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamond in the sky. Tonight, you and I.
Fozilxon Alisherxonov hamda Farangiz Jalolova. Ну, в этом вашем дуэте все очевидно. Песню выбрала Фарангиз. Да, так точно. Песню сделали под Фарангиз. Вообще не был в образе ты, Фазульхан. Ну, во-первых, надо было пиджак на куртку, косуху сменить хотя бы. Понятно, твоя врожденная интеллигентность не позволяет тебе вот в этой такой переделанную больше в роковую версию песни что-то выдать. Но раз взялся, надо тогда делать. Не в образе песни был абсолютно. Фарангиз, да, но мы сейчас оцениваем дуэт. Дуэт, как таковой, по экспрессии не состоялся. Вокально все точно. Да, но у нас же шоу-артист. Мы же вас не по радио слушаем, а смотрим на вас еще. Хотелось бы получать еще удовольствие, смотря на вас. Хормайли, курсташля. Жида ажайып. Бринчи дуэтке караганда бу анча яхши. Зор. Фазылханам маза қылды өзі, яйрады. Фарангиз, яна хардайымгіде актив, гөзел. Чырайлы дуэт болды, яхшы болды, гөзел. Рахмат сіз. Табриклейм мән. Табриклейм мән, жүдем. Мәнге ем яқты. Сахна көрініші. Мән қазымда істесем, мәшіне өзбек эстрадасы да, мәшіне қы дуэт көрмеген мән, мән қазы, ислам ем мән. Өзі дуэт қошықшылар, дуэт етеген қошықшылар көп өзі. Лекен өлер o'zi yakka ijrochilar duet aytishadi, lekin mana mana shu hozir man nazarimda juda ham bir-biriga mos duet bo'ldi deb o'ylayapman. Menga hozirgi ijro qilishgan qo'shig'i ham yoqdi. Haqiqatan Farangizni o'sha yorib chiqishi o'sha kuchli bo'yapti, lekin masalan menga Fozilxonni ham tembri juda ham yoqdi. Tekis, chiroyli. Xullas bir gap bilan aytganda menga yoqdi. Hakamlarimizga qo'shilgan holatda men ham aytaman, juda ham chiroyli duet bo'ldi bu. Faqat Fozilxon shu Farangizga mutanosib sahnaga mos kiyim bo'lish kerak deb o'ylayman. Bu xato emas. Men uchun bu bilan balis pasaymaydi. To'g'rilasa bo'ladigan kamchilik bu. Lekin ijro juda ham chiroyli bo'ldi. Bu asarda ovozlarda dinamikalari ham juda ham chiroyli. Mikrofonlar bilan ishlash juda ham chiroyli chiqdi. Ovoz. Men maza qildim. Rahmat sizga. Fozilxon Alisherxonov 045, Farangiz Jalolova 062 kodi ostida ishtirok etishmoqda. Mana bu qarsaklar sizga. Qarshi oling. Ruxsora Tajanova, Javohir Rahmatov. Peşinden geldim kaç kere dönüyor.
Çağırsaydı gelmez miydi? Ya Ruxsora Atajonova hamda Javohir Rahmatov. Juda ham chiroyli asar tanlangan. Asarni chiroyliligidan ham Asarni chiroyliligidan ham uzi bitta plus bor-da duetdoshlarga. Chiroyli bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Bitta ikkita ikkalilarda ham bitta ikkita kichkinagina falishlarni hisobga olmaganda u bo'lib turadi, u liboyda bo'ladi, liboy zo'rida bo'ladi u sahnada. Eshitmasligi mumkin, hayajonlanishi mumkin. Iloji boricha shu hayajonmas, hayajonlanmas deydi o'rganinglar. Keyin yaxshi chiroyli nolalar bo'ldi, chiroyli nolalar qildinglar, yaxshi imkoniyatlar bor, go'zal. Imkon qadar butun dunyoga tanilgan hit ashulalarni o'zligidan chiqmasdan, begona nola qo'shmasdan aytilsa yana ham chiroyli bo'ladi. Sababi eshituvchi uni yodlab olganda singdirib bo'lgan uni. Haligi begona nola qo'shilsa g'ash kelib qoladi. Yomon emas, chiroyli. Juda ham o'zining holatida, o'zining maqomida, pardalarida ketyapti. Lekin haligi kutib turgan narsasini bermasang g'ash kelib qolish ehtimoli bor. Oddiy eshituvchini. Biz emas. Rahmat sizga. Sog' bo'linglar. Ko'rinishini qaranglar, chiroyli turishini. Bir-birini sahnaviy ko'rinish menga yoqdi. Qolaversa ijrolar juda ham chiroyli bo'ldi. Haqiqatan hozir etilgandek falshlarga e'tibor qilmaymiz. Chunki qo'shiq haqiqatan chiroyli, dardli bo'ldi. Mushkul asarda musiqachilarni ijro qilishiga qoyil qolsa bo'ladi. Musiqachilar ham har tomonlama. Bu qarsilar hammasi bizning musiqachilarimizga bo'yapti. Musiqachilarga yana bir narsani aytish kerak. Ma'lumotimcha hozir bir juda butun bir zo'r bitta guruhpa, bitta ansambl paydo bo'ldi-da. O'zbekona yo'nalishi bo'ladimi? Zamonaviy yo'nalish, milliy yo'nalishda Yevropa yo'nalishida ham hamma narsani chalib beradigan bitta zo'r guruhpa bo'ldi. Sizlarga rahmat yigitlar. Bu duet do'stlarimizga kelsak, faqat omad tilaymiz. Menga juda ham yoqdi ijroingiz. Rahmat. Barakalla. Haqiqatan ham yigitlarimizning fikriga qo'shilaman. Avvalambor chiroyli asar, go'zal asar, hammaga singigan asar. Bu safar Javohirni qanaqadir imkoniyatlari keng bo'ldi va yana ham ochildi. Javohir bu safar juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Haqiqatan ham Ruxsora ham juda yaxshi, lekin oldingiga qaraganda hozir Javohir yana ham ochildi. Imkoniyat, ovoz imkoniyatlarini buni juda ham chiroyli ko'rsata oldi. Chiroyli duet bo'ldi. Ruxsora juda yaxshi bu obrazda ham, bu anaqada ham juda chiroyli janrda ham. Tabriklayman, chiroyli duet, ajoyib. Мне, во-первых, очень приятно, Рухсора, что Овазис секин-секин уз форма сеге келепты, да? Просто, ну, все мы знаем, что после родов у многих певиц такая нестабильность в пении присутствует. Вот, ваш потенциал я видел еще с самого начала конкурса, поэтому очень рад, что вы опять в строю. А то, что касается дуэта, конечно, это было очень красиво, это был такой полный, красивый номер. Рахмат. Рахмат. Демак. Ruxsora Otajonova 031, Javohir Rahmatov 086 kodi ostida. Galdagi duetdoshlar Diyorbek Mahmudov hamda Dilshod Jo'rayev qani ketdik. چیدا من نیز در کفایش رفتم چنون دویده رفتم چنون
جانون دوید بر موغ مهر و اون ماهی نو رسیده اون ماهی نو رسیده و من گشونم را گلو را چیده چیده گلو را چیده چیده رفتم با سندمان Diyorbek Mahmudov hamda Dilshodbek Jo'rayev. Diyorbek Dilshodbek, barakalla. Hozir Dilshodbekni ovozni boshqacha rangda ko'rdim. Hozir mana shu qo'shiqda chunki har doim bitta o'zini ijro yo'nalishida ovozini ko'rardim. Bu duetda hozir boshida o'ziga o'zini yo'nalishidaroq eshitilgandek bo'ldi. Keyin qarasam orasida ozgina repga o'xshatib, ozgina bo'g'ib. Keyin o'sha oxiriga yaqinlashganda yana boshqa bir rang paydo bo'ldi tovushida. Menga shu narsa yoqdi. Lekin yana bir narsani ta'kidlab o'tishim kerak. Endi Diyorbek o'zini yo'nalishi bu juda chiroyli bo'ldi. Masalan, xorijiy qo'shiq to'g'ri, lekin o'zini yo'nalishidan o'zgarish kamroqda. Menga shunaqa tuyuldi. Masalan, undan oldingi ijrosi o'zimiz o'zbekona yo'nalishda bo'lgan bo'lsa, keyingi ijro masalan, shu Yevropa musiqalariga o'xshaganroq emasdi. Ba'zi bir shu Vostok, Yevrovostok. To'g'ri, endi bularning o'zini yo'nalishi shu. Yo'nalish shunaqa bo'lgandan keyin tanlov boshqacha qilsa ovozini o'xshata olmagandan ko'ra shunaqa ijro qilgani yaxshi. Lekin yaxshi duet bo'ldi. Tabriklayman. Ustoz. Dilshodbek, Diyorbek. Yo, bu safar ochildinglar. Chiroyli, go'zal. Dilshod juda ham chiroyli. Aniqsa bo'yiga ozgina Baxshiyonaga o'xshash narsa ham qo'shilib ketdi. Chiroyli bo'ldi Dilshodbek o'sha joyi. O'sha xrep bilan aytganingiz ham yarashdi o'zingizga. Diyorbek ham yaxshi. Lekin bu duetda tertsa qilmasanglar yaxshi bo'lardi menimcha. Lekin umumiy olganda birinchi duetdan ko'ra bu juda ham ancha chiroyli, zo'r, go'zal. Rahmat. Zdaya Khosalapa, мне кажется, терция даже чуть-чуть украсила эту песню. Лично моё мнение, что-то разнообразие добавило. Всё было в этом дуэте. Самое главное, что вот дуэт состоялся, по-моему, и прям экспрессия была, внутренняя энергия такая у вас была, парни.
супер стиль песни. Честно, вот вы меня сейчас вдохновили что-то самому в таком стиле написать даже. Дай бог. Я вот честно скажу, вот из всех дуэтов, что я сегодня слышал, мне вот этот больше всех понравился. Барча хакемлерні гапларіге қошилган ҳолатда битта нарсани айтмоқчиманки. Икинчи қошилган, бу папури бўлди ҳозир. Икинчи қошилган қошиқдаги сўзлар бу Жалолиддин Румини сўзи. Бу тасаввуф ҳолатида ёзилган сўз. Сўзни ўзини кучи бор, маъноси бор. Шунга озгина эътибор қилмаймсизлар. Буни қайтанга охиридаги қўшилган нарсани биринчига олиш керак эди. Сабаби у ашулани ўзини ўша оригинал ритми ўзини ширасини беради. Рум па ум пакатм патм пакат тортибро айтилган ўзи у нарса. Бу сизларга ҳам ёки созандаларга ҳам претензия эмас бу. Балким топилмагандир. Хоҷа бегой киман манам, манам манам, манам манам. Tushunyapsizlarmi? O'shandan chiqib kelish kerak edi. Pir manam, kamon manam, tir manam, javon manam, davlati jovidon manam, manam manam, manam manam. Mashindan kelib chiqish kerak edi. Shundan kelib chiqib turib, keyin tugatdingiz oxirini. Manam da tugatdingiz-u. Tugatgandan keyin sirasi dung, danga danga de dal dal da de dal da de dal da bo'lganda edi. Ulanish ham chiroyli bo'lardi va tobora tepaga chiqardi. Misol uchun men aytayotgan versiyada to'yga borsangiz, yana to'yda gapiryapman. O'tgan sonlarda to'yni haqida qilib gapirsam, pretenziya qildi. Ayniqsa Facebookda juda ko'p tanqid bo'pti. Bo'lib ham 60 yoshdan oshgan odamlar tanqid qildi. Nimaga faqat to'yda gapirasan? A to'ydan boshqa daromadi yo'q bu artistni. Qanaq qilib daromad qiladi? Qani, disk sotasan, disk sota olmaysan. Shuning uchun yana to'y deyapmanki, asosiy odam san'atkor o'zini ko'rsatadigan joyi ham konserti va to'yi bo'ladi. Daromad qiladigan joyi ham shu. Shuning uchun o'tirgan odamni o'rnidan turg'izish kerak. Uning uchun to'g'ri ashulalarni tera bilish kerak. Rahmat ustoz, e'tibor uchun. Katta rahmat. Bizga omon bo'lib qo'ymanglar. Rahmat, sog' bo'linglar. Sağ olaylar. Demek Diyarbek Mahmudov hamda Dilshodbek Jo'rayev 043-013 kodi ostida. Galdagi duetdoshlar Navroza Muhammadjonova hamda Muhammad Ali Adilbayev qani ketdi.
Muhammadali Adilbayev hamda Navruza Muhammadjonova. Muhammadali Navruza. Bo'lar ekan-u, juda chiroyli, menga ma'qul bo'ldi. Chiroyli tanlangan duet, ovozingizga tushibdi asosiysi. Juda go'zal ijro bo'ldi. Navruza har doimgidek professional darajada. Muhammadali ham o'zgacha bir yondoshdi bu duetga. Маги жуда макул болды. Офарин, молодец, балла. Мухаммад Али в начале без настроения был, видимо, после комментариев к первой песне. Поэтому и слетел сразу. Не думал о песне, думал о другом. До конца надо бороться. Очень хорошо исполнили, очень хорошо легли ваши голоса на эту песню. Все точно, вокально, по моему мнению, выполнили. Ну, конечно, этот номер на голову, даже на две головы выше вашей первой песни. Молодцы. Овоздар бір-біріге жүді, ем чырайлы чүшті. Байеге дуэттен көрі, бұ мин мәтті яқшы болы, рахмат сілерге. Бұдды шу, қазір кемені, хакемләні фікір кемені қошлыш әмен, әмі сөзді әйтілді. Дуэт яқшы, жүді, ем чырайлы ижра қылынды. Бамытты, ені язым мән, Navruzi ko'p qirrali qo'shiqchiligini shu yerda yana bir marta ko'rsatdi. Sababi milliy yo'nalishda ham juda nolakor tovushi bor va bu estrada yo'nalishida ham juda ham chiroyli ijro qildi. Masalan, boya gapimni bilmayman, boya to'g'ri tushunishdimi yo'qmi, boyagi duet to'g'risida gapirganimda mana shu narsa haqida gapirgandim. Milliylikda yaxshi milliy qo'shiq xorijiy deganda mana mamlaqa xorijiy qo'shiq deb gapiruvdim boya. Mana hozir mana shu narsani ko'rdim shu duetda. Barakalla. Rahmat. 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 Demak, eslatib o'tamiz. Navruza Muhammadjonova 16, Muhammadali Adilbayev 076 kodi ostida ishtirok etmoqda. Olqishlab qo'yamiz. Marhamat. Qadrli do'stlar, artist loyihasi davom etadi. Bizda esa mazkur bosqichdagi so'nggi duetdoshlar Akmal Xo'ja, Xolxo'jayev, Yahyobek G'aniyev dueti. Qani ketdik. İki kapılı bir
gece, gündüz gece. Gece, gündüz gece. Serialiga ishlangan soundtrack bizning duet do'stlarimiz tomonidan taqdim etildi. Akmal Xo'ja Xolxo'jayev, Yahyobek G'aniyev. Но я хочу сказать, что дуэт состоялся прежде всего благодаря музыкантам, конечно. Ребята обалденно. Музыкант за клавишами. Спасибо за ваши эти крутые аккорды. Супер. Большой такой вклад в эту песню вы сделали. Ребята, конечно, молодцы. Доказываете то, что не обязательно кричать все время. Показывать свои вокальные данные. Абсолютно спокойная песня, которую, вот, честно, для меня, она для меня всегда была очень нудная. Но сейчас это было просто удовольствие для ушей. Рахмат. Спасибо, Рахмат. Боларкен у меня дуэтки ухшады энды. Аваламбор асар чирайли, зор асар. Мана энды дуэтки ухшады. Овазиле джуда бір-бірге уйгун келді. Джуда ажайып ижра болды. Акмал Хоча, гузал. Nolalar, hammasi joyida. Ofarin yigitlar. Ozgina Yahyobek salgina so'zda ozgina o'sha shevasi o'zini turk tilidagi nimaga ozginagina. Yana ham ko'proq nima qilish kerak. Akmal Xo'jada u narsa sezilgan yo'q. Ozgina Yahyobek, sizda nima bo'ldi? Duet go'zal, chiroyli, menga ma'qul bo'ldi. Go'zal asar va go'zal ijro. Rahmat. Ofarin yigitlar. Mandi gapi yo'q, zo'r hammasi. Шизо, мазақлы. Шоқжахон Жораев, марҳамат. Бу турк санъаткори Ошиқ Вайсални жуда ҳам чиройли шоҳ асарларидан бири. Бу жуда эски қўшиқ. Буни жуда кўплаб санъаткорлар айтган, жуда ҳар хил жанрларда каверлар қилиб. Бугунги ижрода ҳам созандаларни ёндашуви билангина bu loyihaga moslandi deb aytsam bo'ladi. Bo'lmasam bu juda ham loyiha uchun salgina og'irroq bo'lgan qo'shiq. Lekin sozandalarning yondashuvi bilan bu unutilib ketdi. Yaxshi bo'ldi. Faqat Yahyobekni o'tgan safargi ijrolaridagi eshitgan o'zbekona milliy nolalar bu yerda ishlatilib ketib qolgani sal shu noto'g'riroq bo'ldi. Akmal Xo'jada bitta joyda improvizatsiya qilaman dedi-yu, u ham o'zbekka tortib ketib qoldi. Aytmoqchimanki, shakar ham ko'payib ketsa, odam badiga uradi. Shuning uchun nolani ham ko'pi zeriktirib yuboradi bolalar. Boshidagi notadanoq o'zi nola bilan boshlandi-da u improvizatsiya bilan. Chiroyli, yomon emas. Avval aslini bering.
ozgina uni taniting, ana keyin boyiting. Keyin boyitsangiz yana ham chiroyli bo'lardi. Nimaga o'zi qo'shiqda aytimi bir xil. Bir xil aytiladi. U ko'zi ojiz odam bo'lgan, Oshiq Vaysal. Shu o'ziga o'zi aytib aytadigan janrga o'xshaydi bu. Shunaqa qo'shiq bu. Bitta sozda aytgan bu odam. Shu iloji boricha nolani sal kamaytiringlar, nima deyam. Improvizatsiya qilaverasan, qancha ko'p qilganing sari shuncha shiras ko'payib ketadi-da, odam to'yib qoladi, qaytib eshitmaydi o'zi uni. Va seni falishga yetaklaydigan ham shu improvizatsiya bo'ladi. O'ylanmagan improvizatsiya va ko'p nolalar falishga yetaklaydi. O'zining maqomidan chiqib ketishga olib ketib qoladi. Shunga ahamiyatli bo'lasizlar. Rahmat sizlarga. Rahmat. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Bu so'nggi duet do'stlarimiz edi, qadrli do'stlar. Bizda muhokamalar vaqti boshlandi. Qadrli do'stlar, artist loyihasi muhokamalar o'z nihoyasiga yetdi. Eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Ucell kompaniyasi. Katta doimiy yangi tariflar tizimiga ulaning va avvalgi narx evaziga 2 karra ko'proq internetga ega bo'ling. Shuningdek, katta doimiyda O'zbekiston bo'ylab cheksiz qo'ng'iroqlar hamda ijtimoiy tarmoqlar, messenjerlar va hatto YouTube uchun qo'shimcha internet trafik ham bor. Katta doimining katta imkoniyatlaridan foydalaning. Bugun esa imkoniyatlaridan foydalanmagan 2 nafar ishtirokchi, ya'ni duetdoshlar artist loyihasini tark etadi. Ular kim? Biz esa 8 nafar ishtirokchi bilan keyingi qadamni bosishimiz mumkin. Bu esa tobora final va finaldan so'ng esa ushbu Tracker avtomashinasi g'olibga taqdim etiladi degani. Bitta Tracker esa eng omadli muxlisga. U ham bo'lsa 15 dan ortiq ovoz yuborgan bo'lishi kerak. Random tizim orqali buni final kuni aniqlaymiz. Hozir esa hakamlar, bugungi ishtirok va sizni nazaringizda qaysi jihatlarga e'tibor qaratilmadi? Umumiy fikrlarni eshitmoqchimiz. Alisher Karimov, marhamat. Menda fikr qolmadi. Hamma fikrlarim qo'ygan baholarda. Rahmat. Baholarda aytdingiz. Aziz Rajabiy. Bugungi hamma qatnashchilarga omad tilayman. Hammaligi o'zining yo'nalishida bir qandaydir baland-baland natijalarga erishishni tilab qolaman. Haqiqatan bugungi hozir shu maydonda turgan ishtirokchilar hammasi tayyor artist. Sizlarga omad tilayman. Xosila Rahimova. Yoshlarimizga, yigit-qizlarga omad tilayman. Xalqimizni, yurtimizni bo'lajak artistlari ko'stimasin hammaylarga ijoddan charchamaylar, mehnatdan charchamaylar, har doim oldinga intilinglar. Bu sizlarni san'at yo'lidagi birinchi qadamingizlar bo'lib qolsin va xalqimizga manzur bo'ladigan bir loyihada ishtirok etgan yoshlar sifatida xalqimizni har doim yodida qolinglar. Ijodda davom etinglar faqat. Rahmat, Shohjahon Jo'rayev. Ishtirokchilarimizga omad tilagan holatda ishtirokchilarni ota-onalariga bir ikki og'iz gaplarim bor edi. Bu yerda kelgan hakamlar hech qachon farzandingizga bir past baho qo'yaydi deb yoki bir shaxsiy bir adovati bilan kelmaydi. Hech qachon unaqa deb o'ylamang. Nimaiki bo'lsa ham yaxshi ijro bo'lsin, yaxshi ijrochi bo'lsin. Kelajakda hammamizga chiroyli asarlar taqdim etadigan zo'r artist bo'lib yetishsin deb shu yerda vaqtimizni ketkazib o'tiribmiz. Bu yerda bor narsani ko'rib turibsiz mana. Mahoratini ko'rib turibsiz, borini aytyapmiz. Ilohim, bu yerda kim g'olib bo'ladi, kim g'olib bo'lmaydi, lekin hayot yo'lingizda o'zingizni ustingizda ishlab, o'zingizni bir ijod mahsulingizni ko'rsatmas ekansiz, shuncha bu yerda qilingan mehnat zoya ketadi. Shuning uchun hayot yo'lingizda, ijod yo'lingizda sizlarga omadlar, zafarlar tilab qolaman. Sog' bo'linglar. Rahmat. Sportda bir oltin qoida bor.
bugungi mag'lubiyat ertangi muvaffaqiyat kaliti. Shunday ekan, bugun mag'lub bo'ladigan 2 nafar ishtirokchi hech ham mag'lub ekanman degan his bilan yashamang. Garchand hayotda siz albatta g'alaba qozonasiz. Hozir esa natijalar bilan tanishamiz. Sahnani tark etadi. Navroza Mahamadjonova hamda Muhammadali Adilboyev sahnani tark etadi. Loyihani emas, ortga kuzatamiz. Qarsaklar bilan. Marhamat. Olqishlab qo'yamiz. Keyingi bosqich uchun tayyorgarlik ko'radi. Keyingi 2 nafar ishtirokchi loyihada qoladi. Akmal Xo'ja Xolxo'jayev, Yahyobek G'aniyev. Kuzatamiz. Va 3-chi juftlik. Fozilxon Alisherxonov hamda Farangiz Jalolova. Kuzatamiz. Demak, hakamlarning umumiy xulosasi qo'yilgan ballardan kelib chiqib, bir juftlik loyihani tark etishi kerak. Kim loyihani tark etishga tayyor? Bilmadim endi bu taqdir peshona. Men deb chiqib keta olmaymiz, chunki bu show kimga nasib qilgan bo'lsa o'sha chiqib ketadi. Nasib qilgan joygacha davom ettiramiz, xudo xolasa. Nasib qilmagan bo'lsa, kelgusi ijodlarimizga o'zimiz mehnat qilib davom ettiramiz. Shu hamma aytgan gapga qo'shilamiz. Nasib qilganigacha boramiz endi, nima qilamiz boshqa? Gapingiz yo'qmi? Gapinglar yo'q bo'lsa, olqishlar bilan kuzatamiz. Javohir Rahmatov hamda Ruxsora Otajonova sahna ortiga, keyingi bosqichga tayyorgarlik ko'ramiz. Ming afsuski, loyihani tark etadi. Diyorbek Mahmudov hamda Dilshod Jo'rayev. Loyiha haqidagi fikrlar, marhamat do'stlar. Voy, ishdagi qolamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Ustozlar, xush kelibsizlar. Rahmat kattakon shunchalik san'atimizga bizani qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun, vaqt ajratib kelganlaringiz uchun rahmat kattakon. Man shu yerga 10 talik, ya'ni shu bosqichgacha kelganim uchun ham kattakon rahmat aytib qolaman. Zo'r TV ijodkorlariga, Zo'r TV xodimlariga, qolaversam Arif aka sizga va artist loyihasining tashkilotchilari Mirzoxit Mirhamidov hamda Samandar Sadiqovga kattakon rahmat aytib qolaman. Ustoz, rahmat kattakon. Shu yergacha keldik, bizni qo'llab-quvvatlab, poddershka qildinglar shu yergacha. Rahmat kattakon. Bu artist yosh ijodkorlarni bu o'stiradigan sahna bu. Bu o'ta ovozga yoki kiyimga, bu har tomonlama bu. Bizda usti boshimizdan daji bir nima desam, soch turmagimiz bo'lsin, xoh kiyinish bo'lsin, muomala madaniyati bo'lsin, bu artist bu. Bu sahnada artistlar chiqadi. Xudo xolasa keyingi ijodimizga biz mehnat qilib, Xalqlar do'stligida Humo arenasida konsert beramiz inshaalloh. Rahmat. Avvalo assalomu alaykum. Ustoz, sizlarga rahmat. To'rtaloylarga ham, hammalarga, tomoshabinlarga ham. Birinchi o'rinda rahmat aytmoqchiman. Hech qanaqa menda salbiy fikri yo'q. Bizdan oldingilar chiqib ketganlar betarbiyalik qilgan bo'lsa ham, bizda unaqa narsa yo'q. Birinchi o'rinda Mirzoxit akamga rahmat aytaman. Ya'ni Joseph deb chaqirishadi akamni. Samandar akamga rahmat. Jamiki ustozlarga rahmat. Shu Zo'r TV'ni operatorlardan tortib, Zukrech hammalariga rahmat va qatnashuvchilarga ham rahmat.
Hamma-hammalarga rahmat. Marfa'ga sizga rahmat. Biz rahmat hammaga, sizga ham rahmat. Shu bizni tomosha qilib turgan teletomoshabinlarga ham rahmat. Xudo xolasa keyingi yurishlarimizda, o'zimiz chiqishlarimizda o'zimizga o'zimiz omad tilaymiz. Xudo xolasa yana ko'ramiz. Rahmat hammaga. Sizlarga ham rahmat. Rahmat, olqishlab qo'yamiz, qadrli do'stlar. Diyorbek Mahmudov hamda Dilshod Jo'rayev loyihani tark etmoqda. Qarsaklar bilan. Qadrli do'stlar, bu artist loyihasi finalga qadar yana bosib o'tiladigan yo'l o'ta murakkab. Biz yana ko'rishamiz. Zo'r TV'da qoling. Ko'rishguncha omon bo'ling. Yusel, shunchaki, hamisha arzonroq.